assalomu alaykum qadrli kanalimiz obunachilari kanalimizga xush kelibsiz o'zbekistonda noyabr oyida ob havo qanday bo'lishi kutilmoqda mutaxassislar izohi o'zbekiston respublikasi bo'yicha noyabr oyiga ob havo prognozi e'lon qilindi yaqin kunlarda o'zbekiston bo'yicha yog'ingarchilik kutilmaydi faqat bugun 30 oktyabrda qoraqalpog'iston respublikasi va toshkent viloyatining tog'oldi va tog'li hududlarida ba'zi joylarda biroz yomg'ir yog'adi havo harorati 3 noyabr kuniga kelib kechasi 10-12 darajagacha kunduzi 23-25 darajagacha ko'tariladi to'rtinchi noyabrdan shimoliy hududlarda nam havo massalari kirib kelishi kutilmoqda bu hodisa keyingi kunlarda respublikaning barcha hududlariga ta'sir etadi to'rtinchi noyabrda qoraqalpog'iston respublikasi va xorazm viloyatida beshinchi noyabrdan yettinchi noyabrgacha o'zbekistonning katta qismida yomg'ir yog'adi tog'li hududlarda qorga aylanadi yettinchi noyabr kuniga kelib harorat kechalari olti to'qqiz daraja iliqqacha kunduzi harorat o'n ikki o'n yetti darajagacha pasayishi kutilmoqda keyinchalik oy davomida shimoliy hududlar bo'yicha harorat kechalari nol besh daraja iliqdan besh o'n daraja sovuqqacha kunduz kunlari o'n ikki o'n yetti daraja iliqdan nol besh daraja iliqqacha o'zgarib turishi kutilmoqda janubiy hududlar bo'yicha havo harorati kechalari besh o'n daraja iliqdan uch daraja sovuqqacha kunduz kunlari o'n sakkiz yigirma uch daraja iliqdan yetti o'n ikki daraja iliqqacha o'zgarib turadi markaziy va sharqiy viloyatlar bo'yicha harorat kechalari ikki yetti daraja iliqdan 3-8 daraja sovuqqacha kunduz kunlari 15-20 daraja iliqdan 3-8 daraja iliqqacha o'zgarib turishi kutilmoqda toshkent shahrida 30 oktyabr kuni kunduzi harorat 13-15 daraja tashkil etadi 31 oktyabrdan 3 noyabrgacha yog'ingarchilik bo'lish ehtimoli kam harorat asta sekin ko'tariladi va 3 noyabrga kelib harorat kechasi to'qqiz o'n bir darajani kunduzi yigirma uch yigirma besh darajani tashkil etadi manba aniq nuqta uz sayti videomiz sizga yoqqan bo'lsa layk like bosing kanalimizga obuna bo'ling e'tiboringiz uchun kattakon rahmat